bugün blogger ham, jurnalist ham faol, ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda. Ammo bu jarayonda o'z manfaatini o'ylayotganlar ham bor oramizda. Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida istiqomat qiladigan fuqaro o'zini blogerman deb tanishtirib, bir qancha fuqarolardan doimiy pul olib kelgan. Uning bu qilmishi uzoqqa cho'zilmadi va ish sudda ko'rila boshlandi. Pul evaziga, manfaatlilik evaziga o'sha ijtimoiy tarmoqlarga hech qanaqa ma'lumot chiqarmas edi. Qancha pul edi? Men birinchi marta 240 ming so'radi. 240 ming. Men aytdim, "Naqmi?" dedim, "Plastikimga tashlab bering" dedim. Men aytdim, "Plastikimda pul yo'q" degandan keyin Xalq bankiga borsangiz, o'sha yerda meni aytsangiz, "Dostonning plastik kartochkasining raqamini desangiz beradi" dedi. O'sha yerga borib, "Naqd pulni tashlang" bo'lmasa dedi. Keyin o'zi plastik kartochkasining raqamini SMS orqali menga tashlab berdi. O'sha yerga keyin 240 ming so'm tashladim. Keyingi haftaga yana mendan SMS yozib pul so'rashni boshladi. Rais bova, menga shuncha pul bering. Bu narsa bir ikki marta takrorlandi. Jami 980 ming so'm pul tashlab berdim. Bu jabrlanuvchining so'zlari. Aniqlanishicha, jabrlanuvchi Bulung'ur dehqon bozorida direktor lavozimida ishlaydi. Bu bozorning muammolarini ko'tarib chiqqan blogger bozor haqida 3 marta tanqidiy lavhani ijtimoiy tarmoqlarga tarqatadi. Shundan so'ng bozor ma'muriyati kim va nima maqsadda bu ishni qilayotganligini aniqlaydi. Sudlanuvchi bilan bo'lgan suhbatdan so'ng sudlanuvchi bozorni tanqid qilmaslik evaziga doimiy pul berib turishini so'raydi. Bozor mas'ullar blogerning shartlariga ko'nadi va uning plastik kartasiga har hafta pul tashlab turishadi. Pul tushmay qolsa agar uddaburon blogger SMS xabar ham jo'natadi. Bizga atalgan pul qani degan mazmunda. Bu rejasi ish bergan sudlanuvchi tuman gaz idorasining mas'ullarini ham xuddi shu yo'l bilan o'z to'riga ildiradi. Uning bu qilmishi kundan kun quloch yozib ketayotganini ko'rgan jabrlanuvchilar tegishli tartibda huquqni muhofaza qiluvchi organga murojaat qiladi va holat yuzasidan jinoyat ishi ochiladi. Barcha taraflarning fikrlari, guvohlarning ko'rsatmalari tinglandi va sud hukm o'qidi. Unga ko'ra sudlanuvchiga 4 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlandi va muayyan huquqlardan mahrum qilindi.